Assalomu alaykum bilim yetanqoq abituriyentlar. Biz bugungi darsimizda ko'rsatkichda tengsizliklar mavzusini va ushbu mavzu bo'yicha ayrim masalalarni ko'rib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Demak, bugungi darsimiz ko'rsatkichli tengsizliklar. Biz o'tgan darsimizda ko'rsatkichli tenglamalarni o'tgan edik va shu mavzu bo'yicha tenglamalarni yechishni 4 ta usulini aytib o'tgan edik. Agar siz ko'rsatkichli tenglamalar mavzusini yaxshi tushunib olgan bo'lsangiz, bu mavzu ko'rsatkichli tengsizliklar mavzusi sizga qiyinchilik tug'dirmaydi. Endi mavzuni boshlasak, demak, ko'rsatkichli tengsizliklarning ko'rinishi qanday? Biror bir sonning darajasida biror bir funksiya turibdi va u katta bo'lsin yoki kichik bo'lsin, shu sonning boshqa bir darajasida. Shu ko'rinishdagi tengsizliklar, demak, ko'rsatkichli tengsizliklar. Ko'rsatkichli tenglamalarda masalalarni yechdik. Unda hech bir masalamizda asoslari bir xil bo'lmas edi. Biz bir xil asosga olib keldik va masalalarni hisobladik. Ko'rsatkichli tengsizliklar mavzusida ham xuddi shunday, lekin tenglamalardan ikkita farqi bor. Demak, birinchi farqi qanday? Birinchi farqi, agarda shu ko'rsatkichli tengsizligimizning asoslari 0 va 1 oralig'idagi son bo'lsa, bunday tengsizliklar qanday qilib yechiladi? Demak, biror bir tengsizlik, demak, asoslarimiz 0 va 1 oralig'idagi son. Bu sonlarni tenglamada ham tashlab yuborar edik, tengsizlikda ham xuddi shunday. Faqat farqi tengsizlikda agarda asosimiz 0 va 1 oralig'idagi son bo'lsa, tengsizlik qarama-qarshisiga o'zgaradi. Agarda sizda mana bu yerda tenglik ishorasi bo'lsa, xuddi shunday tengsizlikda ham shu yerda tenglik ishorasi bo'ladi. Endi ikkinchi farqi, agar asosimiz birdan katta son bo'lsa, masalan 2 yoki 3 yoki 4 birdan katta bo'lsa bo'ldi. Demak, asosimiz birdan katta bo'lsa, taxmin qilganingizdek asoslarni tashlab yuborsak, tengsizlikning ishorasi hech qanday o'zgarmaydi. Agarda tengsizligimizda mana bu yerida tenglik ishorasi bo'lsa, bu yerda ham albatta bo'ladi. Demak, biz tengsizliklarni yechishda shu ikki holatga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Endi masalalarni yechishni boshlasak, biz ayrim masalalarni tanlab oldik, bir-biriga o'xshamaydigan shu mavzu bo'yicha. Siz bu masalalarni yechilishini yaxshilab tushunib olsangiz, Alloh nasib qilgan bo'lsa, qolganini ham yecha olasiz. Demak, birinchi masalamiz qanday? 2 ning darajasida ildiz ostida x minus 1 va kavsning ichida 4 x kvadrat minus 4 x plus 1 katta 0 dan. Endi bu tengsizlikni qanday qilib yechamiz? Demak, 2 ning darajasida x minus 1 va mana bu kausga e'tibor bersangiz, bu kaus biror bir ifodaning kaus kvadratini berib turibdi. Demak, bu 2x minus 1 ning kaus kvadratini beryapti va ularning hammasi 0 dan katta. Endi bu yerga e'tibor bersak, mana bu sonimiz har doim musbat, mana bu kausimiz ham har doim musbat. Demak, bu ko'paytma
doimo musbat. Lekin mana bu yerlarga e'tibor berishimiz kerak. Demak, bu ko'paytma doimo musbat. Lekin aniqlanish sohalariga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Nega deganda, mana bu yerga har qanday sonni qo'yib bilmaymiz va mana bu x ning o'rniga biror bir sonni qo'ysak, bu yer 0 bo'lib ketadi va u tengsizlikni qanoatlantirmay qoladi. Demak, bu masalamizda aniqlanish sohalariga e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Mana bu yildizimizning ichi doimo 0 dan katta yoki teng bo'lishi kerak va mana bu qavsimiz hech qachon 0 bo'lmasligi kerak. Shuning uchun buni teng emas, 0 ga deb olamiz. Va mana shu sistemani hisoblasak, biz javobni topgan bo'lamiz. Demak, mana bu yerda x katta yoki teng 1 dan va mana bu yerda x teng emas 1 taqsim 2 ga. Buni oraliq usulida hisoblab olsak, 1 taqsim 2 bu yerda, 1 bu yerda. Demak, 1 taqsim 2 bo'la olmaydi va 1 dan katta sonlar javob bo'ladi. Demak, bizning javob 1 dan plus cheksizgacha va albatta 1 kiradi. Endi keyingi masalaga o'tsak, ikkinchi masalamiz yildiz ostida 0.12 ning beshinchi darajasi va bular katta 1 dan. Tengsizlikning eng katta butun manfiy yechimini toping deyilgan savolda, demak, biz bu tengsizlikning eng katta butun manfiy yechimini topishimiz kerak bo'ladi. Bu masalani qanday qilib hisoblaymiz? Mana bu yildiz, demak, bu ham daraja va bu darajani mana bunaqa qilib yozib olamiz. Demak, bu yildiz daraja 1 taqsim 2 daraja. Bular ham katta 1 dan. Biror bir sonning darajasini darajasi, demak, darajalar ko'payadi va 0.2 ning x x plus 5 taqsim 2 darajasi katta 1 dan. Endi bu tengsizlikni qanday qilib hisoblaymiz? 0.12 ni 1 darajasi va 1 ni bunaqa qilib yozib olsak bo'ladi. Ixtiyoriy 1 musbat sonning 0-chi darajasi albatta 1 ni beradi va asoslarimiz bir xil bo'lib qoldi. Endi mana bu asoslarni tashlab yuborsak, masalani yechimini topa olamiz. Asoslarimiz 0 va 1 oralig'idagi son bo'lganligi uchun tengsizligimiz qarama-qarshisiga o'zgaradi va bu yerda 0. Endi mana bu 2 ni tengsizlikni narigi tarafiga o'tkazsak, albatta ko'paytirish bo'lib o'tadi va 0 bo'lib yo'qolib ketadi va mana bu ko'rinish kelib qoladi. Bu ko'rinishni esa oddiy usulda, oraliq usulida yechishimiz mumkin. Har bir ko'paytuvchining 0 ga aylanadigan qiymatlarini qo'yib chiqamiz va oraliqqa ajratamiz va mana bu yerlarga ishoralarni yozib chiqamiz. Demak, bu oralig'imiz qanday ishora? 1 ni olib kelib qo'ysak, plus, bu yer minus, bu yer plus. Demak, bizning javob minus 5 dan 0 gacha. Endi savolimizni yana bir marta o'qiymiz.
Tengsizlikning eng katta butun manfiy yechimini toping. Demak, bu tengsizligimizning eng katta butun manfiy yechimi bu albatta -1. Endi keyingi masalamizga o'tsak. Keyingi masalamiz sinus 40 gradusning darajasida x kvadrat minus 4 x plus 4 katta yoki teng 1. Savolda tengsizlikni yeching deyilgan, demak shu tengsizlikni yechishimiz kerak. Bu masalani yechishda qanday usuldan foydalanamiz? Yuqoridagi masalada demak sinus 40 gradusning darajasi x kvadrat minus 4x plus 4 edi. Bu demak biror bir ifodaning kaus kvadratini beryapti. Bu x minus 2 ning kaus kvadrati va mana bu 1 ning o'rniga sinus 40 gradusning 0 darajasi qilib olsak bo'ladi. Bu yerda sinus 40 gradus qanday son? Sinus 90 gradusda bu 1 teng. Demak, sinus 0 gradusda 0 teng. Bu orasidagi har qanday sinus 30 gradus, 40 gradus, 50, 60, 70 xohlagan gradusda shu oraliqda. Demak, sinus 0 va 1 oraliqdagi son bo'ladi. Demak, sinus 40 gradusda 1 dan kichik, 0 dan katta son ekan. Biz shuni bilsak bo'ldi. Endi mana bu yerda bir xil asoslarni tashlab yuborsak, albatta tengsizligimizning ko'rinishida ishorasi qarama-qarshisiga o'zgaradi. Va bu yerda mana bu ko'rinishdagi tengsizlik kelib qoldi. Bu tengsizligimizning javobi qanday bo'ladi? Bu ifodaning kvadrati bo'lib turibdi. Bu har doim musbat son, bizning tengsizligimiz esa uni 0 dan kichik, ya'ni manfiy son deyapti. Demak, bu bir qaraganda bo'sh to'plam yechim yo'q ko'rinishidagi tengsizlikka o'xshayapti. Lekin siz bo'sh to'plam javobini belgilasangiz, xato qilgan bo'lasiz. Nega deganda, mana bu yerda tenglik belgisi bor va mana bu kaus 0 ga teng bo'lishi mumkin. Demak, bu kausimiz 0 ga teng bo'ladigan qiymat bu x ning 2 degan qiymati. Demak, bizda bitta yechim bor ekan, u ham 2. Shu 2 ni shu yerga qo'ysangiz, tengsizlik qanoatlantiradi. Demak, bizning javob 2. Buni boshqacha ko'rinishda yozsak, mana bunaqa sistemali kausda yozish mumkin. Bu shu sonning o'zi kiradi degan ma'noni bildiradi. Demak, bizning javob 2. Endi keyingi masalaga o'tsak. Nol butun 10.2 ning x kvadrat plus 1 darajasi plus 0 butun 10.2 ning x kvadrat minus 1 darajasi ular kichik 1 butun 100'dan 4. Demak, bu masalada qanday qilib yechimni topamiz? O'tgan masalalarimizga o'xshash bir xil asosli darajalar va bu darajalarning eng kichigini kausdan tashqariga chiqarish yo'li bilan masalani yechamiz. Shuni kausdan tashqariga chiqarib yuborsak, mana bu yerda nima qoladi? Chiqarmagan sonimizning darajasidan chiqargan sonimizning darajasini ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi.
bu sonning o'rnida bir qoldi. Va ular ham kichik. 1.100 dan 4 ta. Endi yana bir marta yozib olamiz va kaosning ichini hisoblasak bu yerda 0.100 dan 4 va +1. Kichik 1.100 dan 4 ta. Mana bu sonni hisoblasak mana bu sonimiz bilan bir xil. Bu yer ko'paytirish amali, demak bu sonimiz tengsizlikni bu tarafiga bo'lish bo'lib o'tadi. Va bu sonlar qisqarib ketadi. Demak, qanday ko'rinishdagi tengsizlik qoldi. Demak, bu tengsizligimiz yuqoridagi yetgan tengsizliklarimizga o'xshaydi. Va bu tengsizlikni ham yuqoridagi usullar kabi hisoblab olamiz. Asoslarni tashlab yuborsak, tengsizligimizning ishorasi qarama-qarshisiga o'zgaradi. Va bu tengsizlikni qanday qilib hisoblaymiz? Albatta, ko'paytuvchilarga ajratish usuli bilan. Buni endi oraliq usuliga qo'yamiz va shu usulda masalani yechib olamiz. Demak, birdan katta sonni qo'ysak plus ishora. Oraliqdagi sonni qo'ysak minus, va yana plus. 0 dan katta oraliqni oling deyapti. Shuning uchun bizning javob mana shu yerlar. Demak, minus cheksizdan minus 1 gacha birlashma, 1 dan plus cheksizgacha. Demak, bizning javob endi keyingi masalamizga o'tsak. Kosinus P taqsim 6 va uning darajasida x kvadrat minus 3x minus 10. Va kichik sinus P taqsim 6. Buni ham darajasida x kvadrat minus 3x minus 10. E'tibor bergan bo'lsangiz, darajalarimiz bir xil va ikkita trigonometrik funksiya, trigonometrik qiymatlar turibdi. Trigonometriya bo'yicha bir ikkita ma'lumot aytib o'taman bu masalada. Demak, pi biz bilamiz pi ni 3.100 dan 14 ekanini. Lekin bu trigonometriyada 180 gradus deb ham hisoblanadi. Endi kosinus pi taqsim 6 da. Demak, bu degani kosinus 30 gradusda qanday qiymatga teng? Va sinus pi taqsim 6 da, ya'ni sinus 30 gradusda qanday qiymatga teng? Sinus 30 gradusda 1 taqsim 2 ga teng, kosinus 30 gradusda ildiz osti 3 taqsim 2 ga teng. Mana shu ma'lumotlarni bilsak, bu masalamizni yechishimiz qiyin bo'lmaydi. Demak, ildiz osti 3 taqsim 2 1 taqsim 2 dan katta. Demak, bizning masalamizda mana bu sonimiz katta ekan mana bu sondan. Lekin tengsizlik uni qarama-qarshisini ko'rsatyapti. Endi bu sonlarni yozib ko'rsataman. X kvadrat minus 3x minus 10 kichik
bir taksim 2'nin derecesi de yana şu x kvadrat minus 3x minus 10'dan. Şimdi kaçan küçük son katta boladı katta sonla. Bunda olup karagende hiç kaçan katta bulmaydı. Küçük son küçük, katta son katta. Lekin bu meselemizde dereceleri var. Kaçan küçük sonla kattalaştırışımız mümkün? Katta sonda. Elbette derecesini menfi kılsak bu sonumuz kattalaşadı mana bu sonda. Demek bu meselemizde biz şunu bildik. Küçük sonun küçük son katta bo'lganligi uchun katta sondan mana bu daraja 0 dan kichik manfi son ekan. Endi mana shu kvadrat tengsizlikni yechib olsak, biz masalamizni yechgan bo'lamiz. Bu kvadrat tengsizlikni ko'paytuvchilarga ajratish yo'li bilan va oraliq usuliga tashlaymiz. Demek x, x minus 5 ve x plus 2, küçük 0'da. Demek ki yana her bir köpeytucunu 0 yaylandıradigan kıymetlerini bana bu aralıkka koyamız. Ve işaraları plus, minus, plus. Şu yerde bir malumat aytib o'taman. Eğer de tengsizligimizde x normalumlar tengsizlikni oldida kelsa ve bu kavslarni derecelere tok dereceler bo'lsa, her doim plus minus plus minus bir xil tekrarlanıp ketaveradi. Demek siz bu ma'lumotni bilib qo'ysangiz, masallarni aniq ve tez hisoblay olasiz. Demek masalaga qaytsak, 0'dan küçük deyilgen, şunun üçün menfi aralığını alamız ve bizning cevap minus 2'den 5 geçe. Masalamızda savalını okup alamız. Tengsizlikning bütün sonlardan ibaret yeçimlerden en kattasını tapın. Demek tengsizlikning bütün sonlardan ibaret yeçimlerini tapdik ve bularning içiden en kattası soral yaptı. Demek en kattası 4. Demek bizden cevap doğru. Şimdi keyingi masala götsek. Keyingi masalamız 5'nin x'inci derecesi plus 5'nin minus x'inci derecesi teng 13 ve 28'nin x'inci derecesi küçük 17'nin x'inci derecesinden. Ve bizden sonra yaptı 5'nin minus x'incisi minus 5'nin x'inci derecesini. Mana bu yerge itibar kılsangiz katta son küçük sondan küçük bo'lib turibdi. Demek bu yerde mana bu derecemiz manfi son eken. Demek x manfi son. Şunu bilgen halde, indi mana bu ko'rsatkichli tenglamani yechib olamiz. Bu tenglamani qanday qilib yechamiz? Demek bu tenglamani yechishda tenglikning ikkala tarafini ham kvadratga tiklaymiz ve bu kabi yozib olamiz. Demek 25'nin x'inci derecesi plus 2 kelesinin köpeytmesi ve yana plus 25'nin minus x'inci derecesi ve 169. Şimdi biz mana bu ayırmalı xilisini topish uchun mana bu yerimiz manfi işaralı bo'lishi kerak. Demek biz nima qilamiz? Manfiylisini qo'shib yozamiz.
ve koşup koyamız şunakasından 4 tasını. Ve bu 169 getir. Mana bu ikkalasini hisoblab ko'rsangiz, mana shuni beradi. Minus 2 ta 5x ko'paytiruv 5 minus x va plus 4 ta 5x ko'paytiruv 5 minus x. Demak, biz hech qanday xato qilmadik va mana bu ifodani endi 5 ning minus x inchi darajasi va minus 5 ning x inchi darajasini kvadratı görünüşü de yazalımız ve plus 4 köpeytiru. Esaslarımız bir xil bolsa, dereceler koşuluş gerek ve x'dan x ayrılıp 0 bolup getirdi ve 5'nin 0'ncı derecesi 1. Demek bunu yazıp koyalımız 169. Ve mana bu 4'nü dinlemenin bu tarafıya ötkezip varamız ve teng 165 kelib chiqadi. Bizdan mana bu ifoda so'ralgan kvadrat emas. Shuning uchun tenglikning ikkala tarafini ham ildiz olib yuboramiz va javob 2 xil chiqadi. Nega deganda kvadrat plus minus ildiz ostida 165. Endi mana shu plus minus bo'lishi to'g'rimi yoki plus javobmi yoki minusmi? Biz shuni aniqlab olishimiz kerak. Buni qayerdan aniqlaymiz? Mana bu yerda x ni 0 dan kichik deb oldik. Demak, x imiz 0 dan kichik son bo'lsa, manfi son bo'lsa, mana bu yerga manfi son qo'ysangiz, musbat daraja bo'ladi va 5 ning musbat darajasi qatnashadi. Bu yerda esa 5 ning manfi darajasi. Manfi daraja albatta 1 taqsim bo'lib yoziladi va bu 0 va 1 oralig'idagi son bo'lib qoladi. Bu esa 1 dan katta son bo'ladi. 1 dan katta sondan 0 va 1 oralig'idagi sonni ayirsak, albatta musbat son chiqadi. Shuning uchun bizning javob plusdan ildiz ostida 165. Dersimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu ders sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.